Namangan shahar Zarkon ko'pri, Bilol oshxona yo'l bo'yida turibmiz. O'zi orqa tomon Rahmatli osh markazini davom ettiramiz. Mana bu to'rtinchi qism. Mana bo'ldi. Rahmatli osh markaziga yetib keldim. To'rtinchi qism mana bo'libdi. Beshinchi lazer. Mol go'sht qo'yib aralash. Aha. Lazer mol go'sht qo'ygach oralash to'rg'amchidan. Ag'dan orqadan o'tsam, odam yo'q, xotirjam, menga yaxshi bo'ladi. Bu yerda odam bor, tiqilib qolaman. Ha, bag'dan orqadan o'tar ekanman. Birinchi oxirgi lazer qoldi, последний patron. Bag'i последний patron emas. Devzira qo'y qo'y go'shtli osh. Davudxon. Bu yerda xotirjam bo'laveraman, odam yo'q, tiqilmayman. Evdagilar qochinglar deydi, odam ko'pligida. O'shani o'ylab ko'rdim, to'g'rida. Chiqishga ham kirgan joyimdan chiqaman. Telefondan kiradi. Nima qilyapsiz? Ana, ya o'zi ashna topganman o'tgan yil. Manda bo'lmagan. Haydov gaz telefon. Ko'chadan yerdan o'tgan yili mayda. Tekinga roziman. Pulga olmayman. Yo'q, pulim sarflamayman. Nimaga bo'lardi? Sizam iPhone bekorga olib bering, roziman. Biror kun oylikdan. Biror oylik emas, biror yil oylik. Farqi yo'q. Qachon bo'lsa ham. Va'da bermang-ku endi-da. Marhamat, men olasiz videoga. Ana siz ham hammangiz chiqsiz-ku, bu 4-qism. Yana boshqa telefonimdan. Yo'qda ketish kerak. Ishda kerak, ey, doktorga. Nargisni qayda olasiz? U ham yerdan, ko'chadan. Aytdimku, hammasi tekinli bo'lsa roziman. Ha, nasim karta o'zimdan qo'ydim. Esim karta turib oldim. Telegram o'zim nomimdan yozdirdim. Bilmayman. Elimizdan ketganda ko'rsataman, yozuv bor, ha. Eslatib qo'yasiz, o'shani ko'rsataman. 5'te 25. Bittasi yopiq bo'lsa, bittasi mayib chiqmadi. Ha. Faqat mana bolani o'libdilar. Ya tovoq qayda bo'lsa ko'proq o'shani o'libdiman. Bari konteyner olamini kam. Tovoqlarni olgan bahona. Hamma chiqsin-da. iPhone 5 ni bog' olasiz anu. Bekorga. Ha. Mana endi baqa tovoqqa keldim. Endi kamerani orqaga qaratib bundoq o'ta olmaysiz bular. Yo'q, mashina yaxshi. Ko'rinadigan bo'lsam to'yga bor. Yetadi. O o'maloq yo'l bo'yi to'yga yomon o'xshaydi. Hamma aytadi-da. Qo'shiq aytsangiz ham umuman trend ketasiz. Tegirmonni chaqpalar yerida boshlaysiz. Tegirmon chaqpalagi mana ashnoni zabt chiqardim. Bo'ldi, endi shashlikni olmaydi mayli. Ha, mana. Sog' bo'ling, Davudxon. Qo'yg'oz oralar. Agirele el yok dedi. O'sha qo'yib qo'ya. Bo'ldi mana. O'sha qo'yib qo'ydim. Mana uni ham qo'yib qo'ydim. Hikmatulloga o'xshab chap qo'ldi shultimo. Mana turaveradi, joyi yo'q. Yomon qilib yoravermanmi videoni? Voy, shashlik nimasi qoldi? Davomi. Shashlik go'shti davomi qoldi. Messi duma Messi go'sht, tayyor go'sht asl go'sht. Katta mol go'sht. Bo'ydoq mol go'sht so'ydik. O'ylanmagan bu turmushga chiqmagan mol so'yildi. Bayoz necha to'rtta beshga saqar edimi? Kecha ertalab ishladingmi? To'rtta besh tanga berganmidi? Mana bu tomonda bir to'ylar bitta bola odam. Kim qarovdi? Kunduz Ibrohimga bersak. Assalomu alaykum. Alalım. Alalım. Kelinglar, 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 kelinglar. To'rtinchi qism. To'rtinchi qismdaman. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar, kelinglar. Endi odamimiz xotirjam turaveraman. Battım mı? Faoliyatga. Mana hozir ko'k tovoq qo'yilibdimi? Bahona ko'k tovoq. Mana bundoq ko'rinaveradi, farqi yo'q. Qo'yaymi, solaymi? Bo'ldi, solayveramiz o'zimiz. Yana zo'lakamiz. Bag'da kelavering, aka. Chekib ko'rasan. Chekka keldim. Yo'ldan chekib kelganda. Sovuq bo'ldi. O'zi Ben Mana bo'ldim, bo'ladi. Oy, tushib. Mana shu qo'ydim shekilli, tushib ketmadim qilib. Boya. Ye. Xo'p, Namangan shahar Darkon ko'pri Bilol oshxonadan boshlab orqa tomon Rahmetli osh markazini davom ettirib bo'ldik. 4-qism tugadi.